Hayotimizni avtoulovlarsiz tasavvur qila olamizmi? Ularga tegishli gaz, tutun yetkazayotgan zarar haqida-chi? Ma'lumotlarga ko'ra, atmosfera havosini ifloslantiruvchi manbalardan biri avtotransport vositalari hisoblanar ekan. Toshkent shahrida bu ko'rsatkich 95%ni tashkil etmoqda. Yurtimizda salomatlik uchun ham zaruriy, ham foydali loyihalar safi kengaydi. Avtomobilsiz bir kun aksiyasi, sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga chorlayotgan tashabbus. Oyda bir marotaba bo'lsa-da, avtoulovlardan voz kechgan holda velosipedda yurish shahar ozodaligi va salomatligimiz garovi. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 avgustdagi yo'l harakati xavfsizligi kunini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasi samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida ham ko'rsatib o'tilgan. Yurtimizda har juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni deb e'lon qilindi. Albatta, shu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan bir oylik muddatda tegishli manfaatdor tashkilotlar bilan hamkorlikda chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqish vazifasi qo'yilgan. Hozirgi kunda ushbu dasturni ishlab chiqish harakatdamiz. Maqsadimiz har bir fuqaroga birinchi navbatda yo'l harakati xavfsizligi muammolarini, masalasini yetkazish va albatta avtomobilsiz harakatlanish mumkinligini yetkazish va shu bilan demak sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va shu atrof muhitga tarqalayotgan zaharli is gazini kamaytirishga qaratilgan. Ushbu qarorga muvofiq har oyning 3-chi juma kuni avtomobilsiz kun aksiya o'tkazilishi belgilab qo'yilgan. 24 ta xorijiy davlat tajribasiga asoslangan tadbirga 15 sentyabr kuni start beriladi. Eslatib o'tamiz, bu shahrimiz avtoqatnoviga ta'sir etmaydi. Bu jarayonda xavfsizlik va qulaylikka e'tibor qaratish ham muhim jihat. Shu bois, shahrimiz ko'chalarida maxsus veloturargohlar tashkil etilib, maxsus yo'laklar qurilmoqda. Endilikda velosipedlarda xavfsiz harakatlanish mumkin bo'ladi. Bu yangiliklar xususida yurtdoshlar fikrini bilishga qiziqdik. Qaror chiqarilgandan keyin uni chora-tadbiri bo'lishi kerak. Velosiped haydash uchun yo'lakchilar qilinishi kerak, avvalambor hujjati bo'lishi kerak ekan. Qayerda qanaqa qoidaga rioya qilish kerak? Svetofor ishlaydimi o'shanda? Tayyorgarlik ko'rish kerak. Yaxshi bo'lardi. Mana Gollandiyada ham velosiped yo'lkalari o'rnatilgan, velosipedchilar uchun alohida svetoforlar bor. Mana bu narsani O'zbekistonga tashkil qilsa yana juda ham yaxshi bo'lardi. Bu sog'lik uchun ham anchalik foyda bo'lardi. Ana avtomobil halokatlari sirbandi yana ham kamaygan bo'lardi. Juda ham yaxshi fikr. Men masalan bu narsaga 100% emas, 250% qo'shilaman. Nima uchun? O'zimni sog'ligim uchun. Juda ham yaxshi narsa. Juda ham xursandman. Albatta qatnashgan bo'lardim. Mashinada harakat yo'q, odam mana semirish shundan kelib chiqadi mana kasallik, harakat yo'q. Bir qator mutasaddilarni jamlagan tadbir ham ayni shu masalaga qaratildi. Ifloslantiruvchi moddalarning miqdor jihatidan ortishi, shuningdek, har taraflama salbiy ta'sir ko'rsatayotgan ifloslanishlarni kamaytirishga qaratilgan sa'y-harakatlar muhokama markazida bo'ldi. Sentyabr. Butun dunyo avtomobilsizlik kuni. Xalqaro darajadagi tadbir bir kun avtomobil haydamaslikka chaqiradi. Sabab esa yer yuzi aholisini atrof-muhit zaharlanishiga bir kun bo'lsa-da qarshi kurashga chorlash. Shahlo Ergashova, Dilshod Shermuhammedov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.